test imtihonlarida abituriyentlar uchun qator imkoniyat va qulayliklar taqdim etildi. Avvalo abituriyentlar o'zlari tanlagan mutaxassislik bo'yicha 5ta oliy ta'lim muassasasini tanlash imkoniyatiga ega bo'ldilar. Qolaversa, kuzning biroz salqin tongi va kechki paytda toza havoda imtihon topshirmoqdilar. 2020-2021 o'quv yili uchun istisno tariqasida qabul test sinovlari majburiy fanlarsiz 2ta mutaxassislik fanlardan o'tkazilayotgani va buning uchun har bir fanga 1 soat emas, 1.5 soat vaqt ajratilgani savollarni atroflicha tushunib, javob berishni ta'minlamoqda. Qizlar, qanaqa o'tdi imtihon jarayonlari? Yaxshi o'tdi. Birinchi marta topshirdingiz? Yo'q, 3-chi marta topshirdim. Qaysi oliy ta'lim muassasasiga topshirdingiz? Vostokovediye. Sharqshunoslik. Qaysi yo'nalish bo'yicha? Turk tili. 2ta fandan topshirdik bu yil. Oldingi yilgilarga o'xshab 3-3ta fan emas. Yengilroq bo'ldi bu yil ancha. Ona tili adabiyot va turk tili. 3 soat berildi, 1.5 soatda yechib oldim. Qanday o'tdi test jarayonlar? Yaxshi, testlar osonlashibdi, yaxshi, xudo xohlasa bu yil kiramiz. Qaysi oliy ta'limdagi dargohga topshirgandingiz? Chirchiqqa pedagogika institutiga. Demak, qaysi fanlardan topshirdingiz va kim bo'lmoqchisiz? Ona tili adabiyot, biologiya savollariga javob berdik. Xudo xohlasa o'qituvchi bo'lamiz. Yo'nalishingiz? Koreys tili. Qaysi fanlardan imtihon topshirdingiz? Ona tili adabiyot, shu koreys tili. Nima deya olasiz? Savollar qanday bo'ldi? Qiyinmi, osonmi? Hammasi zo'r bo'ldi. Shundoq keldim, o'tirdim, ishladim, yozdim. Men oldin topshirganman, endi 3-chisida. Orada 2 yil topshirmadim. Sharqshunoslik, keyin jahon tillariga topshirdim. Men Xitoy tili fakultetiga topshirdim va yapon, koreys shunaqa. Men bu yilgi savollar osonroq, lekin xatolar bor. Men o'zimni Xitoy tili varog'imdan 3ta xato chiqdi. Buni aytdingizmi kuzatuvchilar? Aytdim. Yozib berdim. Mendan oldin boshqa qiz ham anaqa yozib berdi. Unda ham shunaqa nimalar chiqqan ekan, xatolar bor ekan. Test sinovlari jarayonida maxsus e'tirozlar blankasi bor. Agar abituriyent savol mazmunidan yoki savolni tuzilishidan e'tirozi bo'lsa, guruh nazoratchisiga murojaat qiladi va u abituriyentga e'tirozlar blankasini taqdim qiladi. Abituriyent qaysi savolda qaysida e'tiroz borligini shu yerga yozib beradi va u e'tirozlar blankasini davlat test markazining mutaxassislari ko'rib, o'rganib chiqib, keyin shu bo'yicha bir tegishli qaror qabul qilib, shu bo'yicha ishni olib borishadi. Bugun tongi soat 8:00 dan Toshkent shahridagi 6ta obyektda, ya'ni Alisher Navoiy nomidagi Milliy bog' hududida, Talabalar shaharchasi sayilgohida, Ashxobod bog'i hududida, G'alaba bog'i hududidagi yopiq sahna maydonida, Botanika bog'ida hamda Paxtakor futbol klubi hududida test sinovlari boshlandi. Rejaga ko'ra, ushbu obyektlarda 12 kun davomida tongi soat 8:00 dan hamda kechki soat 17:00 dan imtihonlar o'tkaziladi. Test sinovlari o'tkaziladigan maskanlarga maxsus dezinfikatorlar o'rnatilgan. Har bir abituriyent uchun kamida 3 kvadrat metr joy ajratilgan va ularga bepul niqob hamda qo'lqop taqdim etildi. Talabalar xiyobonida 2ta sektor mavjud. Shundan bitta sektorimizda 900 ta joy, bitta sektorimizda 1380 ta joy, umumiy 2280 ta joy. Bu yilgi mana hozir birinchi smenada qaraydigan bo'lsak, umumiy talabalar shaharchasida 2280 ta abituriyentdan 123 ta abituriyent test sinovlariga turli sabablarga ko'ra qatnashmadi. 2ta abituriyent kirish qismida o'sha taqiqlangan vositalarni olib kirishga uringani uchun test sinovlaridan chetlashtirildi. Test fanlar bo'yicha testlar mazmuni jihatdan o'sha qiyinlik darajasi bu yil o'tgan yilga nisbatan ancha soddalashtirilgan. 4ta darajasi bor. Qiyin daraja bo'lgan 4-chi daraja kamroq bo'lib, oson bo'lgan 1-2-3 darajalari ko'proq tatbiq qilingan 3ta savol ichida. Test jarayonlari birinchi kuni boshlandi. Test jarayoniga 2525 nafar abituriyent kelishdi birinchi kunda, birinchi navbatda. Bugun jami 3ta sektor bo'yicha 202 nafar abituriyentlar qatnashmadi. Temperaturasi bor abituriyentlar aniqlanmadi va test jarayonida hozirgi vaqtga qadar abituriyentlar test jarayonidan chetlatilmadi. Bugungi testimiz har yilgi testlardan farqli ravishda ochiq havoda birinchi marta bo'lib o'tmoqda. Adashmasam, bu ham abituriyentlarimiz uchun yaxshi bir foyda beryaptiki, toza havo ular uchun fikrlash, erkin fikrlash uchun yaxshi qulay bir sharoit yaratdi deb o'ylayman. Test jarayoniga har ikkita guruh uchun 3 nafardan nazoratchilar biriktirilgan.
Abituriyentlarning to'plagan ballari haqidagi ma'lumot test sinovi o'tkazilgan kunning ertasiga, uning talabalikka tavsiya etilgani yoki etilmagani bo'yicha belgilangan tartibda tasdiqlangan tanlov natijasi test sinovlari o'tkazish jarayoni to'liq yakunlangandan keyin bir hafta muddat ichida Davlat test markazining rasmiy veb-saytida e'lon qilinadi. Ma'lumot o'rnida qayd etish joiz, test sinovi o'tkaziladigan hududga kiritishda tana harorati 37 darajadan yuqoriligi aniqlangan abituriyentlar test sinovlariga kiritilmasdan dalolatnoma tuzilib, tibbiy tekshiruv o'tkazish uchun hududga biriktirilgan tibbiyot xodimiga topshiriladi. Tibbiy tekshiruvdan o'tgan va koronavirus kasalligi aniqlanmagan abituriyentlar uchun imtihon respublika bo'yicha test sinovlari to'liq yakunlangandan so'ng o'tkaziladi.